Kutan namazının tor rekat farzı uçun niyet kuyuda geçe. Niyet kıldım. Kutan namazının tor rekatlik farzını uz vakti de üzümünü kıbleye karatken halis Allah uçun ada etmeklik ke. Dip niyet kılgenden son kollar kulak kaça kotarılıp Allahu Ekber diye takbir aytiladi. Va qo'llar quyidagicha bog'lanadi. Shuni ta'kidlash kerakki, futon namozining farzida Allohu akbar deb aytiladigan takbirlarni, 1-2 rakatlarda Qur'oni Karim oyatlari qiroatini, Sami'allohu liman hamidah kalimasini va namozdan chiqishdagi salom lafzlarini ovoz chiqarib o'qiladi. Bulardan boshqa barcha tasbih va duolar ovoz chiqarmay ichida o'qilishi vojibdir. Avvalo sano duosi o'qiladi. Keyin Fatiha surası Zam suret okuladı. Son Allahu Ekber diye rükuge barladı. Rükuda 3 marotaba Subhana Rabbiyal Azim diye tasbih aytiladi. Ondan son rükudan Semi'allahu liman hamida deb tik turiladi. Tik turgan chog'ida Robbana lakal hamd deydi. Sonra Allahu Ekber deb sajdaga barladı. Sajdada 3 marotaba Subhana Rabbiyal A'la deb tasbih aytiladi. So'ng Allohu Akbar deb o'tiriladi. Keyin yana Allohu Akbar deb sajdaga boriladi. 3 marotaba Subhana Rabbiyal A'la deb tasbih aytiladi. 2-chi sajdadan so'ng Allohu Akbar deb tik turiladi. Shu bilan namozning 1 rakati ado qilingan bo'ladi. 2-chi rakatda ham Fatiha surası Zam suret okuladı. Ondan son Allahu Ekber diye rükuge barladı. Rükuda 3 marotaba Subhana Rabbiyal Azim diye tasbih aytiladi. Ondan son rükudan Semi'allahu liman hamida deb tik turiladi. Tik turgan chog'ida Robbana lakal hamd deydi. Sonra Allahu Ekber deb sajdaga barladı. Sajdada 3 marotaba Subhana Rabbiyal A'la deb tasbih aytiladi. So'ng Allohu Akbar deb o'tiriladi. Keyin yana Allohu Akbar deb sajdaga boriladi. 3 marotaba Subhana Rabbiyal A'la deb tasbih aytiladi. 2-chi sajdadan so'ng Allohu Akbar deb qa'daga o'tiriladi. Qa'dada tashahhud duosini o'qiydi. So'ng 3-chi rakatga turadi. Keyin Fatiha surası okuladı. Sonra başka sure kıraat kılınmay, doğrudan doğru Allahu Ekber diye rükuge barladı. 3 marotaba Subhana Rabbiyal Azim diye tasbih aytiladi. Rükudan Semi'allahu liman hamidah deb tik turiladi. Tik turgan chog'ida Robbana lakal hamd dedi. Sonra Allahu Ekber deb sajdaga barladı. Sajdada 3 marotaba Subhana Rabbiyal A'la deb tasbih aytiladi. So'ng Allohu Akbar deb o'tiriladi. Keyin yana Allohu Akbar deb sajdaga boriladi. 2-chi sajdadan so'ng Allohu Akbar deb tik turiladi. Keyin Fatiha surasi o'qiladi. So'ng boshqa sura qiroat qilinmay, to'g'ridan to'g'ri Allohu Akbar diye rükuge barladı. 3 marotaba Subhana Rabbiyal Azim diye tasbih aytiladi. Rükudan Semi'allahu liman hamidah deb tik turiladi. Tik turgan chog'ida Robbana lakal hamd dedi. Sonra Allohu Akbar deb sajdaga barladı. Sajdada Subhana Rabbiyal A'la deb tasbih aytiladi. So'ng Allohu Akbar deb o'tiriladi. Keyin yana Allohu Akbar deb sajdaga boriladi. 2-chi sajdadan so'ng qa'daga o'tiriladi. Qa'dada avval tashahhud, so'ngra salovat o'qiladi. Salovatdan so'ng quyidagi duoni o'qishlik sunnatdir. Undan so'ng ikki tarafga assalomu alaykum va rahmatulloh deya salom beriladi. Shu bilan xufton namozining farzi ado qilingan bo'ladi. Xufton namozining 2 rakat sunnati uchun quyidagicha niyat qilinadi. Niyat qildim. Xufton namozining 2 rakat sunnatini o'z vaqtida
yüzünü kıbleye karatken halette Allah, halis Allah için ada etmeklik ki. Sünnet namazı başıdan ahir geçe avaz çıkarmayı içte okuladı. Niyet kılgenden son, kollar kulakkaça kotarılıp Allahu Ekber diye takbir aytiladi ve kollar kuyidagicha bog'lanadi. Avvalo sano duosi o'qiladi. Keyin Fotiha surasi, Zam surasi o'qiladi. So'ng Allohu Akbar deya rukuga boriladi. Rukuda 3 marotaba Subhana Rabbiyal Azim deya tasbih aytiladi. Rukudan Sami'allohu liman hamidah deb tik turiladi. Tik turgan chog'ida Robbana lakal hamd deydi. So'ngra Allohu Akbar deb sajdaga boriladi. Sajdada 3 marotaba Subhana Rabbiyal A'la deb tasbih aytiladi. So'ng Allohu Akbar deb o'tiriladi. Keyin yana Allohu Akbar deb sajdaga boriladi. Ikkinchi sajdada ham 3 marotaba Subhana Rabbiyal A'la deb tasbih aytiladi. So'ngra Allohu Akbar deb tik turiladi. İkinci rakatda ham avval Fotiha surasi so'ngidan bir sura o'qiladi. So'ng Allohu Akbar deb takbir aytib rukuga boriladi. Rukuda 3 marotaba Subhana Rabbiyal Azim deya tasbih aytiladi. Undan so'ng rukudan Sami'allohu liman hamidah deb tik turiladi. Tik turgan chog'ida Robbana lakal hamd deydi. So'ng Allohu Akbar deb sajdaga boradi. Sajdada odatdagidek 3 marta Subhana Rabbiyal A'la deb tasbih aytadi. Keyin Allohu Akbar deb o'tiradi. So'ng Allohu Akbar deb ikkinchi sajdaga boradi. Ikkinchi sajdada ham 3 marta Subhana Rabbiyal A'la deb tasbih aytadi. Ikkinchi sajdadan so'ng Allohu Akbar deb o'tiriladi. Bu o'tirishni qa'da deyiladi. Qa'da paytida quyidagi tartibda o'tirish lozimdir. Qa'dada o'tirish chog'ida avval tashahhud o'qiladi. So'ngra salovat o'qiladi. Salovatdan so'ng quyidagi duoni o'qishlik sunnatdir. Undan so'ng ikki tarafga assalomu alaykum va rahmatulloh deya salom beriladi va shu bilan 2 rakatlik sunnat namozi ado qilingan bo'ladi. Vitr namozi unga quyidagicha niyat qilinadi. Niyat qildim, vitr vojib namozini o'z vaqtida yuzimni qiblaga qaratgan holatda xolis Alloh uchun ado etmoqlikka. 3 rakatli vitr vojib namozi ham xuddi sunnat namozi kabi boshidan oxirigacha ovoz chiqarmay ichda o'qiladi. Niyat qilgandan so'ng qo'llar quloqqacha ko'tarilib Allohu Akbar deya takbir aytiladi va qo'llar quyidagicha bog'lanadi. Avvalo sano duosi o'qiladi. Keyin Fotiha surasi, Zam surasi o'qiladi. So'ng Allohu Akbar deya rukuga boriladi. Rukuda 3 marotaba Subhana Rabbiyal Azim deya tasbih aytiladi. Rukudan Sami'allohu liman hamidah deb tik turiladi. Tik turgan chog'ida Robbana lakal hamd deydi. So'ngra Allohu Akbar deb sajdaga boriladi. Sajdada 3 marotaba Subhana Rabbiyal A'la deb tasbih aytiladi. So'ng Allohu Akbar deb o'tiriladi. Keyin yana Allohu Akbar deb sajdaga boriladi. Ikkinchi sajdada ham 3 marotaba Subhana Rabbiyal A'la deb tasbih aytiladi. So'ngra Allohu Akbar deb tik turiladi. Ikkinchi rakatda ham avval Fotiha surasi, so'ngidan bir sura o'qiladi. So'ng Allohu Akbar deb takbir aytib rukuga boriladi. Otaba Subhana Rabbiyal Azim deya tasbih aytiladi. Undan so'ng rukudan Sami'allohu liman hamidah deb tik turiladi. Tik turgan chog'ida Robbana lakal hamd deydi. So'ng Allohu Akbar deb sajdaga boradi. Sajdada odatdagidek 3 marta Subhana Rabbiyal A'la deb tasbih aytadi. Keyin Allohu Akbar deb o'tiradi. So'ng Allohu Akbar deb ikkinchi sajdaga boradi. İkinci sajdada ham 3 marta Subhana Rabbiyal A'la deb tasbih aytadi. İkinci sajdadan so'ng Allohu Akbar deb o'tiriladi. Bu o'tirishni qa'da deyiladi. Qa'dada tashahhud duosini o'qiydi. Tashahhudni o'qigandan so'ng 3-chi rakatga turadi. Keyin Bismillahir Rohmanir Rohim deb
Fatiha surası okuladı. Fatiha surası okulgandan son Zam sura kıraat kılınadı. Zam sura okulgandan son kollar kulak barabarıge kotarılıp Allahu Ekber diye tekbir aytıladı. Keyin kunut duası okuladı. Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nu'minu bike ve netevekkelu aleyke ve nuthni aleykel khayr neşkuruke ve la nekfuruk نخلعوا ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق ندانسون الله أكبر ديا روكو جبار لده روكو ده اوش مراتب سبحان ربي العظيم ديا تسبح عيت لده سون سمع الله لمن حمده ده تكتر لده تكتر جان جاغ ده ربنا لك الحمد ده سون ره الله أكبر ده سجده جبار لده سجده ده اوش مراتب سبحان ربي الأعلى ده تسبح عيت لده سون الله أكبر ده اتر لده Keyin yana Allahu Akbar deb sajdaga boriladi. İkinci sajdada ham 3 marotaba Subhana Rabbiyal A'la deb tasbih aytiladi. İkinci sajdadan so'ng Allahu Akbar deb o'tiriladi. Qa'dada o'tirish chog'ida avval tashahhud o'qiladi. So'ngra salovat o'qiladi. Salovatdan so'ng quyidagi duoni o'qishlik sunnatdir. Undan so'ng ikki tarafga assalomu alaykum va rahmatulloh deya salom beriladi va shu bilan 3 rakatlik vitr vojib namozi ado etilgan bo'ladi. Kundalik 5 mahal farz, vojib, sunnat namozlardan tashqari ixtiyoriy ravishda o'qiladigan qo'shimcha namozlar nafil namozlar deyiladi. Taravih namozi Ramazon oyida xufton namozidan so'ng, vitr namozidan oldin o'qiladigan 20 rakatli sunnat namozdir. Taravih namozi 2 rakatdan o'qiladi. Har 4 rakatdan keyin tasbih aytiladi. Janoza namozi boshqa namozlardan farqli ravishda ruku va sajdasiz 4 marta takbir aytish bilan ado etiladi. Niyat qilgandan so'ng qo'llar quloq barobariga ko'tarilib takbir aytiladi. Birinchi takbirdan keyingi 3 takbirda qo'llar ko'tarilmaydi. Sano o'qilganidan so'ng 2-chi takbir aytiladi. Salovatni o'qib 3-chi takbir aytiladi. Keyin janoza duosini o'qib 4-chi takbir aytiladi va ikki yoqqa salom berish bilan namoz tugatiladi. Hayit namozi Ramazon va Qurbon hayit kunlari quyosh chiqqanidan 15 daqiqa o'tgandan so'ng jamoat bilan o'qiladigan 2 rakatli vojib namozdir. Hayit namozining 1 rakatida sano duosidan keyin 3 martadan Allohu Akbar deb qo'shimcha takbirlar aytiladi. Har bir takbir aytish vaqtida 2 qo'l quloq barobariga ko'tariladi. 2-chi rakatida esa qo'shimcha takbirlar rukuga borishdan oldin aytiladi. Jamoatga borish imkoniyatiga ega bo'lgan muqim erkak kishilarga hayit namozida qatnashish vojib bo'ladi. Namoz ulug' ibodatdir. Yaratganga itoatdir. Gunohlarga kafforatdir. Namoz bilan ikki dunyo saodatdir. Namoz bilan mushkulimiz bo'lar oson. Og'ir ishlar bo'lg'usidir, yengil ravon. Kundan kunga nurli bo'lar qalbda iymon. Namoz bilan tan jonimiz salomatdir. Duo qiling, porlasin baxt quyoshimiz. Mo'l ko'l bo'lsin rizq ro'zimiz, non oshimiz. Yurtimiz tinch, omon bo'lsin yurtboshimiz. Namozdan so'ng niyat Duo ijobatdir. Komil namoz ajri firdavsi jannatdir. Ko'rsatuvimiz homiysi Shifonur ko'z lazer jarrohlik markazi